BYD muammosi, o'rtoqlar, xabaringlar bor, Lamborghini Urus qilyotgandik anchadan beri. Mashina bitayotgani yo'q. Sababi ustalar aytishgan labizligida turishmayapti. Dekabrda qilib beramiz deyishdi, qilib berishgani yo'q. Yanvar 20-da javob deyishdi, qilib berishgani yo'q. 8-fevral deyishdi, mayli xo'p unga ham dedim, qilib berishgani yo'q. Men ularga 20-yanvar deb срок berishganda aytgan edim. Agar akalar bitmasa, men mashinani evakuatorda boshqa ustaga olib ketaman deb ogohlantirgan edim. И shunda ham mayli deb men ularga 2 marta срок berdim. Ну hali ham mashina 7-da kelganimda qanaqa turgan bo'lsa, hozir ham xuddi shunaqa turibdi. O'zi bu gaplarni Instagramga chiqib men gapirmoqchi emas edim. Mayli kech bo'lsa ham shuncha mehnat qilishdi-yu deb indamadim. Просто odami mamitiga emas, mamitiga keldi-da. 6 oydan oshib ketdi mashina. Menga 2 oy deyishgan. Men mana shu narsani Instagramga aytganim yo'q edi. Men indayotganim yo'q. Anu chiqib shantaj qilyapti bu bola demanglar menga. Men shuncha sabr qildim, просто sabr to'larkan. Bugun mana oxirgi kun ekan, mashinani olib chiqib ketamiz hozir. Evakuatorimiz keldi, o'rtoqlar. Xudo xolasa boshqa yoqda ideal qilib bitiramiz. Aka, to'xtab turinglar. Manga kapotda keyin yetib qoldingiz, aka. O'shaning uchun ideal holatda figura berib, boshqacha. Manga siz aytmadingiz-ku, kapot ko'p vaqt olib boradi deganingizni. Ha, onasini emsa. Shu kapotni o'ziga ham 10 kun vaqtim ketyapti man. Bo'lsa, aka, zo'r chiqsin, hammasini фигурный qilib, ichiga suv o'tmaydigan qilib, Boshqa ustalar уже tayyor turishib, shunday olib boraman. Shunday yig'ib berishsa bo'ldi menga. 24 soat mana shu ishxona nechida kelsangiz ham man shu yerdaman, aka. O'chirma videoni. Men qo'yib yuboramanmi? Dadaga mana menga 7 kun muhlat bering. Agar 7 kunda mana shu mashinani man bitkazib bermasam, mana shu BMWni sizga o'tkazib beraman. Men mashina bizga o'tadi agar 7 Sizga kunda. man оформить qilib beraman. Bugun 9mi? Отдых kuni. 16-da agar BYD bitmasa, menga mana mashina o'tadi, и mashinamni olib chiqib ketaman. To'ppa to'g'ri. Bo'ldi. 5 aka. Agar to'g'risi siqirt odam bo'lganimda, aka, shuncha mehnatingizga ko'z yumardimda, olib ketardim. O'g'il bola gap, mashina zo'r chiqyapti. Men bamferi bormi, ideal chiqyapti. O'shaning uchun o'zim qolsin mayli deyapman. Aka, rostdan sizga yetilmagan qo'shimcha narsalar qo'yaman. Uni bitgandan keyin xalqqa xudo xolasa chiroyli qilib Bo'ldi, ko'rsataman. Men videoni qo'yaman, xafa bo'lmaysiz. Bo'ldi, aka, man roziman.